Assalamualaikum, online assistant YouTube kanalı kuzatuvchilari. Bugün yanımızda sizler bilen derslerimizden devam ettiremez. Xudoga şükür, endi özümüzde rejimiz üç varlık, kop ketken mavzulu kalmadı. Ko'rgan yerda mana YouTube'ga video yuklash xatoligim bo'ldi. Ya'ni 4 ta videoni ham 1 kunda YouTube'ga yuklab qo'ydim va shuning hisobiga prosmotrlarim yemi ketib qoldi. Mayli, chiqish yo'q. Muhimi kontent tayyorlandi. Hozircha men unchalik songa ishlamayman, faqatgina qolatga mehnatimni kimdir ko'rsa vaholab tursa bo'ldi, shuni o'zi yetarli. Bu videolar baribir YouTube'da qoladi. 10 yilda, necha yil davomida kimlardir ko'radi, kimlardir manfaat oladi. Muhimi shu, muhim manfaat bor. Xo'p. Bugun o'tirgan mavzuyimiz, gap qilgan mavzuyimiz funksiya mavzusi. Qani unda Visual Studio'dan ochib olamiz. Fayl ochib olamiz, C dasturlash tilida. Hop. Bizda funksiyalar iki turga bo'linadi. Bittasi qiymat qaytaradigan, ikkinchisi esa qiymat qaytarmaydigan funksiyalar. Hop, birinchi biz oldim kodimizni yozib olaylik. Yo, nuqta. Funksiyani biz mana qarab int main deb ochmaymiz hech qachon. Bu int mainning o'zi bu dasturning boshlanishi xuddi bir funksiyaga o'xshagan narsa. Aslida biz hech funksiya yasamoqchi bo'lsak, int main'dan tashqari deb olamiz, ya'ni dasturimizdan tashqarida. Masalan, birinchi bo'lib funksiyani qanaqa qiymat qaytarish, u string qaytaradimi, int qaytaradimi, shu narsalar. Masalan, int deyman. Probel tashlagandan keyin funksiyaning nomi. Masalan, men qo'shish degan funksiya yasamoqchiman. Va uni ichiga qo'l sochaman, nechta o'ziga argument qabul qiladi. Va qanaqa tip deyman, masalan, int a degan argumentni va yana bitta int b degan argumentni qabul qiladi bu funksiya o'ziga. Va endi men uni tanasini yasab olaman. Xo'p, int a bilan int b ni oladi va u return deb menga a plus b ni qaytaradi. Ya'ni funksiya mana shu narsadan iborat, ya'ni nima qiladi? A bilan b argument ichiga yoziladi va ularni qo'shib menga javob qaytaradi. Masalan, int main deyman. Oddiy ochib olaman, masalan, int a b masalan imini a b deb yozardim, masalan, son va son 2 deylik, ya'ni son 1 va son 2 deb yozib olamiz. Bular int tipida. Va printf deyman menga ekranga chiqar. Sonlarni kiriting. Sonlarni kiriting deyman, bir to'g'ri ikkita sonni scanf for qolaman, o'zlashtirib qolaman. Scanf for foizda, orada probel bo'ladi, shuning uchun orada mana foizdan keyin probel tushadi va foizda scanf qiladi, menda nimalarga? Xo'sh, son 1 ga va son 2 ga. Va menga printf deydi, masalan, natija. Natijada menga yana foiz, ya'ni integerni qaytaradi. Uni o'rnini bo'lish kerak. Menda qo'shish degan funksiya bor. Mana o'zim yasadim tepada. Va son 1 va son 2 ning ichiga qaysidan argumentdan olishni yozib qo'yaman. Run qilamiz. Sonlarni kiriting deyapti mana 1, 2 esa 3 deb qaytaryapti. Yana bitta tekshirib ko'ramiz, masalan, 4 va 5 deb. 9. Xo'p, bu yerda qanaqa jarayon ketyapti? Men tepada o'zim uchun bitta qo'shish degan funksiya yasab oldim. Biz bilgan boshqa funksiyalar, masalan, darajaga oshirish degan funksiyalar, squared degan funksiyalar xuddi shundan yozib qo'yilgan. Biz mana kutubxonalarni yuklaganimizda bu narsalarni bizga dastur ko'rinmaydi, ya'ni Visual Studio yoki umuman boshqa kompilyatorlar ko'rinmaydi. O'zini xotirasi xuddi import qilib oladi, o'ziga skashat qilib oladi, o'ziga yuklab oladi. Va bizga ko'rinmay turadi. Masalan, biz qo'shish yoki masalan squared deb ichiga ikkita o'zgaruvchini yozgan paytimiz o'zi tushunadiki, mana mana shu funksiyaga murojaat qilyapti deb o'shani ichiga jo'natadi. Masalan, mana bitta ham men printf sonni kiriting dedim. Sonni kiritgandan keyin ikkita son kirgizdi. Masalan, 4 bilan 5 ni kirgizdi, to'g'rimi? Va 4 bilan 5 olyapti demas, qanday qilib olyapti? Natijada foizda, foizda nima tursin deyapti. Qo'shish funksiyasiga mana ikkita sonni jo'natardi. 4 bilan 5 olyapti, u tepaga otib yuboryapti. Masalan, int a bilan int b ni o'rniga qo'yapti va funksiya o'zi ichiga return ichiga a plus b ni ichiga qo'yib menga qaytarib beryapti sirasi. Masalan, yana bitta funksiya, qanaqa funksiya desa bo'ladi? C da yo'q. Kelinglar tub degan bitta funksiya yasab ko'ramiz. Bu ham bizga integer tipida ma'lumot qaytaradi va tub son yoki tub son emasligini
menga pul beradigan dastur bo'lsin. Funksiya bo'lsin. Imtihon o'zi menga. Hop. Avvalambor nima qilaman? Men o'sha sonni olaman. O'sha sonni olgandan keyin uni yarmigacha bo'lgan sonlarga bo'lib chiqaman va menda bitta count degan o'zgaruvchi kerak. Countning 0 ga tengini boshlab kerak. Ya'ni u necha marta o'sha sonlarga bo'linganini bilish uchun. For deyman. Osh. Int i teng kiga i kichik bo'lguncha a dan ani teng ki bo'lganimgacha. Anaqa ki bo'lardi. Gacha kichkina bo'lguncha, ya'ni va shunaqa. Va i plus plus deb qo'yaman. Ya'ni ani qiymatini bittadan oshirib bor. For ichi kiradi. Ya'ni yozaman. Agar tepada kiritilgan son menda bo'linsa i ga, ya'ni bo'lingan teng 0 bo'lib qoladigan bo'lsa, mabodo shunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa, count deganda count plus plus qilib bittaga oshirib qo'y count qiymatini. Va mana bitta har bir ya'ni mana shu i ga bo'linganda countni bittaga oshirib qo'yadi. Endi for ichidan chiqdi. If deyman. Agar anu son hech qanaqa songa bo'linmagan bo'lsa, yo'q, unaqa demayman. Sababi bizda 2 ham bor, 2 soni ham tup son bo'ladi. Ya'ni countning qiymati kichkina bo'lsa 2 dan deylik, ya'ni 1 ga yoki 0 ga teng bo'lib qolsa. Bo'lsa menga return desinda return desa kelyapti. Menga qaytaradigan anaqasi informatsiya deb bul bo'lsin, ya'ni true yoki false qaytaradigan bo'lsin. Return bo'ladi, true degan qiymatni, true qanaqa o'zgardi? Buni shuna o'zgardi. Mana true degan qiymatni qaytarsin. Else bo'ladi. Return false degan qiymatni qaytarsin. Xo'p, funksiyani qanaqa qildi? Ana oldi, countim 0 deb oldi. Agar shu 2 dan boshlanadi, yarmigacha bo'ladi. Chunki hech qaysi son o'zini yarmidan katta songa bo'linmaydi. Masalan, 6 soni 3 dan katta songa bo'linmaydi, to'g'rimi? Mana shuning uchun biz siklni kamroq aylanish uchun biz 2 ga bo'lingangacha deb oldik va i ning qiymatini bitta bittadan oshirib boradi. Count qiymatini oshirib qo'yadi va shunaqa shunaqa oshirib qo'ysa, mana shunaqa qop. Endi run qilamiz. Sonlarni kiriting demaymiz. Sonni kiriting deymiz. Sonni kiriting dedi. Va uni o'zlashtirib oladi. Son 1 ga o'zlashtirib olsin. Va mana olib tashlayman. Natija foiz B bo'ladi. Foiz nima bo'lardi? Bularniki. Foiz B bo'lardi. Eng oson yo'li bundan qadar topgan. Data type. Tolere bunu afsat mıyız dedi bize yapsın. Kılamız. Foiz dedi o sana. If deyime. Tup. Tup son içi dedi yani son barım. Eğer o tup son böyle diyen bu ise. True böyle diyen bu ise. Print böyle de. Anakta. Yani tup son böyle diyen bu ise. Foiz de. Tup son. Va foiz 0 ni mana yozsin, son 1 yozsin. Agar if deb qaytarib shuni ham tub ichidagi son 1 ham foiz ga teng bo'lib qoladigan bo'lsa, buni menga print qilib ketaman qayerga. Tub son emas deb menga dastur ogohlantirsin. Ne oldu endi bitta? This function. Nima bo'ldi? Aha. Har doimgidek tushunarli. Bu bizga Python emas, cheksiz imkoniyatlar sari imkoniyat beradigan. Sonni kiriting. Masalan 3. 3 tup son dedi. Masalan 19. 19 dan tup son bilamiz. 20 kirgizaylik. Tup son emas deyapti. Demak, funksiya ishlayapti. Xo'p.
Bizde de indi kıymet kaytaradigan funksiya ko'rib chiqildi. Yani return bu bizde kıymet kaytaradi oxirida. Mana shu narsani berib yubor degan narsani beryapti. Ana bizda ikkinchi turdagi funksiya bor, bu kıymet qaytaradigan funksiya. U bizde void deb ataladi. Buni o'chirib tashlaymiz ham bilan hammasini. Mesela void dastur diyelik. Mesela içi gene bana oladı int anı uzunu oladı diyelik. Mesela print et oladı void void de print et void de zor sağlam deyirik. Sen ne zaman anodan çıkabilirsin? Namet taşında bize ne zaman ok taşıyımız? Bize kumak yeriyemez. Ve böyle de mesela dastur diyemem de her için yazmarsan ve adım ben son bir nolun yazmarsan İgermuç zor tam. Bu tiyat ne oldu? Yani bunda return boladı mı? Return boluşu mümkün. Onda şunçaki dasturu tüget şunç satırışı mümkün. Lekin void'da ben kemden kem. Başı tevzu void'da return işletme yapma. Yani void'da şuna hangi boladı ki? Onda kanakanlar bir amal içi kırısıp koyuyorsa. Yani asosan printf kırısıp koyuladı. Ve void'da asosan bizim işletmem strukturu diye mağazan. İşte strukturu da cüdeyem zor kol kiradı void funksiyası. Yani kıymet kaytarmı diyen funksiyon. Çiğana son bir oldu de dasturcu o tipe o tuvarda printf çekeri faizde zor sonunda çıkarıp verdi. Bu void funksiyası yine toktalamız. Bundan keyin yazıram strukturu mazur ki yine void funksiyası kadar alakalı bitti. Toktalı otamızı. Ve onun demeyi kereye güçlü paytı. Çün olası da. Hırlas kalan bugün funksiyon mazuruyumuz uzun yakınlığı yetti. Her zaman de like ve batriske bilen. İzlaklı da kanalda soruyla bu sözü kaldırışıyla mümkün. Memelar kolla kodlaşıyla mümkün. Şu an ders akınlığı yetti. Her salamat bolasıyla. Sıla bilen online asistent Samadar Akhirjon burada.